Endi bu 8-mart bu bileşler qanday meyram bo'lganin bizning apalarimiz ajalarimizdan o'ramali tastalingan, obro'yi oyoq osti qilingan kun bu. Bu barliq odamga ma'lum. Qancha ayollar temir yo'lda ishlab, qancha ayollar zavodlarda ishlab, qancha ayollar tilga chiqib ketib xor bo'lgan. İslam şeriatında ayol kishini ağır jumishga salu haram. İslamda ayol kishini ağır jumishga salib qo'yu haram bo'lib hisoblanadi. Sebebi ayol kishi nazik adamlar onlarga eng jengil. Tibden mesela uyinin jumushi olgan buyururlar. Tibden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün zavjay mutahharalari tamoq istayotgan bo'lsa, o'shag'ana kelib o'tin jag'ib turadi bo'lgan. Shu darajada ayolga o'ta qattiq man bergan shariat. Al biz ayollarga erkinlik berdik deydi, onlarning boshidan o'ramalni olib tashlab, meni sangan bir butilka pivo beradi, zavodga tiqib tashlaydi. Qancha ayollar mögödek bo'lib qoldi qo'y. Qancha ayollar mögödek tuvolmay qoldi qo'y ayollar. Tuvolmay qoldi. Özlerine şaşın qirqib olib, betavzin boyab olib durib, ana diskotekaga borib kelganda maz bo'lib juraverdan axiri bitdi. Bana hurmat qilmay qo'ydi, qiz hurmat qilmay qo'ydi. Kesheligi ajelik degan jo'g'alib ketdi. Bir kuni bir ayol tur bozorda tursak, bir o'ramaldagi bir ayol o'tib ketyapti. Sütüvet ana qarab turib, bizning dedi dasturimizda yo'q qo'y bunday o'ranib, poranib yurib, jirkenishpен aytib o'tir. Bizning ajelerimiz o'sib yurgan-ba? deb meni so'radi. Aytdim, yo'q dedim. Bizning ajelerimiz o'sib yurgan emas. Bizning ajelerimiz tarastirib jinsiyni kiyib, futbolkalarni kiyib, şaştı mına жерден qirqib olib, bir qo'lina sigaret, bir qo'lina pivoni olib turgan. Şuşum ana ayol mаған qarab, "Mana jindimi, tendikmi?" deb. Endi qaytib yurgan bizning ajelerimiz. Sol uchun bu ayol kishini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi?